Xonobodlik mashg'ulot voz akamiz Mahmud hoji akamizning boysini bilan qarsaylar. Kel endi, Mirsodiq, baraka to'yda egasini oldik. Qoch turinglar. Ana, mana Sodiq polvonimiz, do'stlar, yuqori marramizga Toshkent, Xonobod Mahmud hoji akamizning boysini bilan. Ana Sodiq polvon avtomobili Gentra 200 dollariga qarsaylar. Tabrik, Mahmud hoji aka Mohirboy akalarimizning boysini bilan takar almashtiring. Taka qaytar u yoqqa, marraga qaytar. O'ktam polvon, qaytaring bu tomonga. Mari Sodiq polvon Toshkent, Xonobod Mahmud hoji akamizning Boysun motori bilan. Ana, qaytar takani bu yoqqa deyapmiz. Yerdami? Yaqinlashib ko'rsating. Chopinglar, polvonlar, 21-marra borasiz. Toy 100 dollar, qaytasiz qo'shniga 100 dollar. E'tiroz bildirmanglar.